Hurmatli obunachilar, bu bola nimaga tepaga chiqib oldi deb o'ylab turgan bo'lishingizlar mumkin. Bugun sizlar bilan yangi model 4-inchi kabinali muravi haqida gaplashamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga orqa salonni obzorga o'tamiz. Orqa salonimiz 2 ta o'rindiqli. Bemalol oldilarimiz esa yana 2 ta odam keta oladi. Bu degani 4 kishi bemalol keta oladi. Panelni ko'rasiz. Oldi murdalarga alohida bitta e'tibor beringlar. Knopkalardan panelga yovga qilsanglar bo'ladi. Elektronni dvorni, svetlarni ligrovkasi va pechkalarigacha mavjud. Ichlarida yozgi ventilyatsiya tizimi ham bor. Balonlarimiz 412 sayon simli balon hisoblanadi. Akkumulyatorimiz 52 amper qilib ishlangan. Orqamiz 130, ya'ni 300 kg'gacha ko'tara oladi tip pastda. Bagajniklari ham mavjud. Ushbu modelimiz 3 xilgacha ranglari mavjud. Bemalol Bodo'sga murojaat qilasizlar, har doimgidek arzon narxlarda sotib olasizlar. Bodo's, hammaga rahmat.